Farg'ona viloyati hokimligida soqoli tadbirkor tahqirlanib yig'ilishdan haydalgani qayd etilgan audio yozuv ozodlikka kelib tushdi. Audioni tahririyatga yo'llagan tadbirkorlardan birining aytishicha, bu audio yozuv viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda yozib olingan. Majlis davomida Shuhrat G'aniyev tadbirda ishtirok etayotgan tadbirkorlardan birining soqoli va sochini qirtishlab olishni ichki ishlar mulozimiga topshiradi. Tadbir ishtirokchilari iddaosicha viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev soqolli tadbirkorlarning birortasiga ham imtiyozli kredit bermagan. Viloyat hokimligi matbuot kotibining ozodlikka aytishicha, Shuhrat G'aniyev tadbirkorni tahqirlamagan, balki soch soqoli o'sib ketgani uchun shunchaki tanbeh bergan xolos. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Ozodlikka 14 noyabr kuni murojaat qilgan, xavfsizligini o'ylab ismini ochiqlanmasligini istagan farg'onalik tadbirkorning aytishicha, Farg'onadagi tadbirkorlar markazida 12 noyabrda o'tkazilgan yig'ilishda viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev tadbirkor va fermerlarning loyihalariga imtiyozli kredit berish masalasini muhokama qilgan. Tadbirkor iddaosiga ko'ra, viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev soqolli fermerlarni tahqirlagan. Bu vallomat hokim bir tadbirkorni soqoli uchun hayda va sani loyihang o'chirildi dedi. Yig'ilish davomida yana bir yigitni soqoli uzunroq ekan, uni ham haydadi. Buni qanday tushunish mumkin? G'aniyev bir kun oldin tadbirkorlarga murojaat qilib, har qanday to'siqni olamiz deb, endi oddiy bir soqoli o'sib qolgan tadbirkorni loyihasini o'chirib, o'zini xijolat qilib, masxara qilib, ichki ishlar bo'limi xodimiga buyruq berib, qo'rqitib haydadi deydi tadbirkor. Tadbirkor ushbu yig'ilish payti yozib olingan audio yozuvni ham ozodlikka taqdim qildi. Ипотека бар. Али стоп кишилер. Келди бүген башлабыз. Жүрүп өтсөн азыр мен Ташкенттеде. Ай, баз такси берилер мен. Оне кеп, итмасы кетпөбүз мон. Жой. Бочор булага. Жүрүп кишинге Ташкенттеге, Кожейдинге жалалай. Ба. Жадан чык ба. Мына. Ота табын. Сабалы ян, кишиле ян, кантылар кыргылар бар. Болды. Ara sabahlıya o, açın ya da benim şeyse tek edin yapıp böyle. Açın, oğlum, ben. Buyurun. Farg'ona viloyati hokimligi apparati axborot xizmati rahbari Muhammadjon Obidov audiodagi ovoz egasi Shuhrat G'aniyev ekanligini tasdiqlar ekan, bu yig'ilishda hokim inson shanini tahqirlamaganini, balki soch soqoli o'sib ketgan odamga tanbeh berganini aytdi. Bu yerda viloyatni barcha shahar tumanlaridan ishtirok etishgan tadbirkorlar. Bu uchrashuvda faqatgina kredit berish masalasi ko'rilgan emas. U yerda tadbirkorlarni, fermerlarni, yangi tadbirkorlik bilan shug'ullanishni boshlayotgan talabgorlarni va shu yerda imkon qadar ularni qo'ygan masalalari yechilgan. Endi ikkinchi kungida men yo'q edim hol kuzatayotganda, lekin keyin eshitishimcha o'sha fermerni vakili bo'lib kelgan odam bunaqangi rasmiy uchrashuvlarga sportivni kiyimlarda, oyoqda sportivni kiyimlar bilan soch-soqolni o'stirib bunaqa holatda kelish umuman oddiy odob doirasiga ham to'g'ri kelmaydi, deydi Muhammadjon Obidov. Ozodlikning fermer ish yurituvchisi beo'xshov soqol qo'yganmidi yoki soqoli shunchaki o'sib ketganmidi degan savoliga matbuot kotibi shunday deb javob berdi. Soqollar mutlaqo o'sib ketgan, bir o'ziga qaramasdan kelgan, tushunyapsizmi? Axir endi bir katta bir anjumanga borayotganda odam salpal bir soch soqolini deb tekislab, bir o'ziga ham bir munosib kiyim kiyib borish kerakmi? Oddiy tanbeh, oddiy bir hokim inson sifatida tanbeh bergan. Bir o'zingizga qarasangiz bo'lmaydimi deb. Bir soqolingizni olib o'zingizga qarab yuring deilgan, buni nimasi yomon buni? Deydi matbuot kotibi. Muhammadjon Obidov soqol o'sib ketgani uchun fermerning loyihasini ma'qullamadi degan iddaoni inkor qildi. Masala qo'ygan ekan fermerni vakili murojaat qilgan ekan, uni masalasini hal qilish uchun shu tegishli odamga tashqariga olib chiqib, shuni masalasini tinglab o'rganinglar deb chiqargan. Soqoli o'sganligi uchun bir soqolini, sochini ham tekislatib qo'yinglar deb aytgan, deydi Muhammadjon Obidov. Farg'ona hokimi Shuhrat G'aniyevning viloyatda soqol va hijobga qarshi kurash bo'yicha keskin topshiriq bergani qayd etilgan audio yozuv ozodlikka ilgari ham kelgan edi.